Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar, chorva ishqibozlari. Mana bugun, xudo xohlasa, Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan navbatdagi videomiz chiqyapti. O'zimizni местный, sifati o'tkir g'unojinlarimizdan. Hammasi qisir g'unojinlardan. Kimgadir ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimizni qoldiramiz: 99 490 33 44. Narx navolar o'tayam yengil. Soni yengilgina, 5 dona. Ichidan bitta puli yengilrog'idan olaman degan aka ukalarimizga 9 million so'm qilib beramiz. Ichidan bir dona 9 million so'mdan beraveraman. O'zim ajratib beraman. 9 million so'm. Ichidan yoqqanini o'zim tanlab olaman degan aka ukalarimizga 10,5 million so'm, oxiriga berib yuboriladigan summasi 10,5 million so'm. 10,5 million so'mga yoqqanini tanlab olasizlar. Hammasini bir joyga ham juda ham chiroyli narx-navo qo'yib beramiz hozir. 5 dona. Yurishlari ham hammasi sog'lom. Hozir mana bir qator yurishlarni ham ko'rsatamiz. Manzil qaytarib o'taman. Sirdaryo viloyati, Yangiyer shahar. Hammasi sog'lom, birortasini biror joyda aybi, nuqsoni yo'q. Hammasi sog'lom g'unajinlarimizdan. Beshalasini bir joyda olaman degan ukalarimizga 9 million 500 ming so'mdan, xudo xohlasa, berib yuboramiz. 9 million 500 ming so'mdan. Soni 5 dona. Menimcha, etlari ham yaxshi, o'sha aytilgan narx-navo yukiga ham javob beradi. Sababi kichkina mollar emas. Hammasi sog'lom, birortasini biror joyda defekti yo'q. Yana qanaqadir ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bittalar o'tkazaver. Bittalar, bittalar. Hammasi sog'lom. Aloqaga chiqaverasizlar, variantga, nasiyaga savdo yo'q. И hurmatli aka ukalar, aytilgan narx-navolar oxiriga berib yuboriladigan summasini aytib o'tyapmiz. Shunga qarab aloqaga chiqsalar yaxshiroq bo'ladi. Telefon qilib 8 million, 8,5 milliondan so'rashlaringiz hojat yo'q. Sababi ishimiz bitmaydi. Oxiriga berib yuboriladigan summalarni aytyapman, hurmatli aka ukalar. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xohlasa. Sog'lom g'unajinlar, 1 yasharlik atrofidagi g'unajinlarimizdan.